Assalomu alaykum. Voyaga yetmaganlar va yoshlar orasida jinoyatchilik, huquqbuzarlik holatlarini ko'payib borishi bizni yanada hushyorlik va sergaklikka undaydi. Xo'sh, bunday holatlarni oldini olish uchun nimalarga ko'proq e'tibor qaratishimiz zarur? Adolat ovozi ko'rsatuvini bugungi mavzusi aynan shu haqda. Demak, teletomoshabinlarimiz ham mavzuga befarq bo'lmaydilar degan umiddamiz. Ekranlarda namoyish etilayotgan 71 bilan 214 98 45 telefon raqami orqali yoki ijtimoiy tarmoqdagi 99 kodi bilan 798 1402 Telegram manzilimizga mavzuga oid savol yoki video murojaatlar bo'lsa, bemalol murojaat etishlari mumkin. Avvalambor xush kelibsizlar. Bugungi ko'rsatuvimizga Yashnobod tumani sudi raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda Yashnobod tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Yana bir bor xush kelibsizlar. Demak, bugungi mavzuimiz juda ham dolzarb. Hech qaysi ota-ona farzandi yomon yo'lga kirib qolishini xohlamaydi. Bu uchun har birimiz mas'ulmiz. Ammo afsuski, so'nggi paytlarda yoshlar orasida mana shunday holatlarni ko'payib borishi har birimizni tashvishga solyapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, yoshlar orasida eng ko'p uchraydigan jinoyatchilik turlari o'g'rilik, giyohvandlik va qasddan badanga shikast yetkazish ekan. 2020 yilda 9 oy davomida shahrimizda yoshlar orasida jinoyatchilik soni 11%ga, voyaga yetmaganlar orasida esa 11.3%ga kamaygan. Bu yaxshi albatta, lekin biroq bu natijalardan biz qoniqib, suskashlikka yo'l qo'yishimiz kerak emas. To'g'rimi? Olim aka. Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli boshlovchi. Albatta, biz yuqoridagi ko'rsatkichlarga mahliyo bo'lib, xotirjamlikka berilishimizga o'rin yo'q. Ma'lumki, respublikamizda davlat rahbarimiz tashabbusi bilan jinoyatchilikka qarshi kurashish huquqbuzarliklar profilaktikasi borasida 10ga yaqin farmon va qarorlar qabul qilingan va ushbu farmon va qarorlar asnosida izchil islohotlar o'tkazib borilmoqda. Bundan tashqari, kriminogen vaziyatga ta'sir o'tkazuvchi aholining farovonlik darajasini ko'tarish maqsadida davlat rahbarimiz tashabbusi bilan uyma yurish tizimi, ya'ni mahallalarda eng quyi bosqich mahallalarimizda uyma yurish tizimi joriy qilindi. Bundan tashqari, ehtiyojmand va muhtoj oilalarga qo'llab-quvvatlash maqsadida temir daftar, ayollar, yoshlar daftarlari joriy qilindi. Pandemiya sharoitida ushbu oilalarga moddiy tarafdan davlat tomonidan juda ko'p qo'llab-quvvatlashlar amalga oshirildi. Bu esa o'z navbatida tumanimizda ham kriminogen vaziyatga, shu jumladan yoshlarimizni o'rtasidagi huquqbuzarlik va jinoyatchiliklarga ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatdi. Bundan tashqari, yaqinda mana 2020 yil 18 fevralda prezidentimiz tashabbusidan qabul qilingan 59-38 farmon bilan oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligi va uni quyi tizimlari yaratib berildi. Endilikda mahalla raisining 3ta o'rinbosari, huquq tartibot bo'yicha o'rinbosari, obodonlashtirish tadbirkorlik masalasi bo'yicha oila va xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlar, shu jumladan yoshlar bo'yicha maslahatchisi, keksalar faxriylar bo'yicha mutaxassislar va maslahatchilar shtatlari joriy qilindi. Har bir mahallada profilaktika inspektori kamida kriminogen vaziyat va aholini sonidan kelib chiqqan holda bittadan profilaktika inspektor faoliyat yurita boshladi va ularning o'zaro hamkorlik tizimi yaratib berildi. Tumanimizdagi eng asosiysi 58ta mahalladan 15ta mahallamizda jinoyatlar umuman sodir etilmadi, ya'ni yoshlar tomonidan. Endilikda yana bir narsaga urg'u berib o'tmoqchi edim, fuqarolarimizni bir hushyorlikka, sezgirlikka va faollikka chaqirib qolardik. Chunki bularni rag'batlantirish tizimlari ham yaratib berildi hukumatimiz tomonidan. Mana 15-chi sonli Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilindi va bizning o'zimizning sohaviy bosh prokurorimizning 123-chi sonli buyrug'i qabul qilindi va fuqarolarimizni faol, ya'ni jinoyatchilikka qarshi kurashda, huquqbuzarlik profilaktikasini amalga oshirishda faollik ko'rsatgan fuqarolarimizga albatta mana rag'batlantirish shakllari bor, yaratib berildi, tizim yaratib berildi. Shuni hushyorlikka, faollikka chaqirib qolardim. Rahmat. Biz aynan shu mavzuni o'rganish jarayonida xorij tajribalari bilan ham tanishib chiqdik. Masalan, Shvetsiya davlatida jinoyat kodeksida voyaga yetmaganlarni jinoiy javobgarlikka oid masalalari alohida bobda aks ettirilgan ekan. Ushbu ettirilmagan ekan. Ushbu davlatda agar 15 yoshga to'lmagan shaxs jinoyat sodir etsa, unga nisbatan hech qanday jazo qo'llanilmas ekan. Serbiya davlatida jinoyat kodeksida 14 yoshga yetmagan shaxslar bola hisoblanib, 14 yoshdan 18 yoshgacha shaxslar voyaga yetmaganlar safiga kiritiladi. Shuningdek, jinoyat sodir etayotgan paytda 14 yoshga yetmagan shaxslarga nisbatan jinoiy jazo qo'llanilmaydi. Demak, turli davlatlarda voyaga yetmaganlar uchun jazo tayinlash turli xil ekan. Bizni qonunchiligimizda voyaga yetmaganlarga jazo tayinlash masalasi qanday? Agar shu masala bo'yicha oydinlik kiritib o'tsak.
Avvalambor assalomu alaykum. Haqiqatan turli davlatlar qonunchiligida voyaga yetmaganlarga nisbatan o'sha ishlarni ko'rib chiqish hamda jazo tayinlash tizimi turlicha nazarda tutilgan. Bizning qonunchiligimizda ham voyaga yetmaganlarga nisbatan ishni yuritish tartibi hamda ularga jazo tayinlash tizimi Jinoyat protsessual kodeksi hamda Jinoyat kodeksida alohida bo'lim, alohida bob sifatida ko'rsatib o'tilgan. Hozir bevosita o'sha jazo tayinlash tizimiga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha Jinoyat kodeksi bo'yicha voyaga yetmaganlarga 5 turdagi o'sha jazo choralari tayinlanadi. Bular jarima, majburiy jamoat ishlari, axloq tuzatish ishlari, ozodlikni cheklash hamda ozodlikdan mahrum qilish jazolari. Xo'p, bu jazolarni katta yoshdagilarga tayinlanadigan jazodan farqi nima degan o'sha savolga javob beradigan bo'lsak, ularni miqdorlarida hamda o'tash tartibida o'sha farqlar bor. Ya'ni masalan, jarima jazosi katta yoshdagilarga eng kam oylik ish haqining 5 baravaridan 600 baravarigacha tayinlansa, voyaga yetmaganlarga nisbatan 2 baravaridan 20 baravarigacha tayinlanadi. Axloq tuzatish ishlari katta yoshdagilarga 3 yilgacha tayinlansa, voyaga yetmaganlarga 1 yilgacha yoki bo'lmasam ozodlikdan mahrum qilish 20 yilgacha tayinlansa, katta yoshdagilarga voyaga yetmaganlarga 10 yilgacha tayinlanadi. Hamda bularni jazoni o'tash tartiblarida ham bir qancha o'sha yengilliklar, ularni jazodan ozod qilish, muddatdan ilgari ozod qilishda ham ma'lum bir yengilliklar qonunda ko'rsatib o'tilgan. Rahmat aka. Abdulaziz aka, yoshlar orasida sodir bo'layotgan jinoyatchilik, huquqbuzarliklarning ko'pchiligi shu ishsizlikdan, aholini band bo'lmagan qatlamidan, yoshlarning shu bekorchiligidan kelib chiqadi, to'g'rimi? Mana bugungi kunda Yashnobod tumanida bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Qancha yoshlarimiz bugungi kunda Yashnobod tumanida ishsiz, ularni ishga ta'minlash, bandligini ta'minlash borasida qanday ishlar qilinyapti? Avvalambor assalomu alaykum. Mana to'g'ri aytdingiz, hozir men birinchi shu hozirgi gapga qo'shimcha qilib boshlamoqchiman. Avvalo bizda mana shu jazoni tayinlashdan oldin bizning mentalitetimiz, qadriyatimiz shunday yaxshiki, shu farzandlarimizga demak bizda ne to'g'ri jazoni boyagida qo'llamaydi. Aslida shu ota-bobolarimiz, yosh ulug'lar mahallalarda bor. Shular masalan o'sha noto'g'ri yo'lga kirgan farzandlarni tarbiyalash uchun albatta har bir mahallada biriktiriladi. Aniqlanib biriktiriladi. Endi aytganingizdek boyagidek birinchi navbatda ko'plab shu ko'ngilsiz hodisalarni oldiga olib kelib chiqish masalasi birinchi navbatda ishsizlik. Ishsizlikni oldini olish maqsadida mana Yashnobod tumanimizda Toshkent shahrida yaratilgan bitta keng qamrovli mona markazimiz joylashgan. Bunda shu yoshlarni shu kasb yo'qlarni kasbga o'rgatish o'sha yerda kasblar bo'yicha tayyorlatib, demak o'sha sartaroshlik, tikuvchilik barcha kasblarda o'zining kurslarini o'qitib, tegishli tavsiyalar beriladi. Qolaversa, mana hozir maktablarda o'zingiz bilasiz, pandemiya davri bo'lgani uchun onlayn darslar ham bo'lyapti, ayrimlar maktabda. Shuna tartibga o'sha mahallalarga biz biriktirganmiz, har bir mahalla raislari demak o'sha maktablarga borib, kunduzi borib davomatni o'rganadi birinchi navbatda. Keyin onlayn darsda o'qiyotgan bolalarni xonadonlarga borib o'sha o'qish sharoitini o'rganilyapti. Bularni ham demak barchasi shu to'g'ri ishlarni olib borish yuzasidan qilinyapti. Qancha ishsizlik bor? Yoshlar orasida qanchasi band bo'lmagan? Sizda yoshlar orasida hozir bizda Yashnobod tumanida 8% bor. Bu degani bizga albatta har bitta yoshlarda ishsizligi bir sifra bo'lsa ham biz uchun bu ko'p hisoblanadi. Chunki yoshlar kuchga to'lgan, ular sog'lom, ularda albatta ishga joylashish uchun hozir mana Yashnobod tumanimizda yangi bir tashkil topgan. Bunga har bir mahalladan ro'yxatlar ishsizlarni shakllantirib, ana o'sha yerga ishga joylash masalasi ko'rib chiqilyapti. Haftada har haftada o'sha yerga bu yoshlarimiz olib borib, o'sha tanishtirib, ishga joylashishlar davom etyapti. Rahmat. Bizda hozir aynan shu mavzuga mos bir lavha bor, birgalikda ko'rib, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Spirtli ichimliklarni muttasil va me'yoridan ortiq iste'mol qilish og'ir oqibatlarga olib kelishini hayotiy misollar orqali ko'p marotaba guvohi bo'layapmiz. Toshkent shahrining Yashnobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasida joylashgan xonadonlarning birida aynan ichkilikbozlik oqibatida kelib chiqqan janjal sabab bir insonning yosh umri xazon bo'ldi. Mazkur jinoiy ishning dastlabki tergov harakatlari olib borilayotganligi sababli bu haqida to'liq ma'lumot bera olmaymiz. Bilganimiz shuki, mazkur holatda
kelgan farzandining so'kinishlari hamda kurakda turmaydigan gaplariga chiday olmagan ota qo'liga sovuq qurol olib o'z farzandining umriga zomin bo'ldi. Eng achinarlisi ota ham mazkur jinoyatga qo'l urayotganida spirtli ichimliklarni me'yoridan ortiq darajada iste'mol qilgan edi. Ushbu holatdan g'azabga kelgan ota farzandi uxlashini kutib, uxlaganligini bilgandan so'ng uyda bo'lgan bolg'a bilan qurollanib farzandini o'ldirish maqsadida bosh qismiga 3-4 marotaba bolg'a bilan zarba bergan. Ushbu zarba natijasida Sh ismli shaxs voqea joyida vafot etgan. Ushbu jinoyat yuzasidan hozirda tergov harakatlari davom etayotganligi sababli to'liq ma'lumot berish imkoniyati mavjud emas. Jinoyat yuzasidan ayblanuvchi N ismli shaxsga nisbatan ruhiy, jismoniy bosim holatlari o'tkazilgani yo'q. Har bir harakatimiz kamera orqali video tasvirga olinmoqda. Guvohi bo'layotganingizdek, dastlabki tergov harakatlari barcha qonun qoidalariga amal qilingan holda olib borilmoqda. Ayblanuvchiga davlat himoyasidan foydalanish huquqi berilib, jinoiy ish har tomonlama puxta o'rganilmoqda. Har bitta anaqada protsessda, tergov protsessida keyin o'sha voqea sodir bo'lgan joylarga bordik, ko'rdik, o'zlari ko'rsatdilar qayerda bo'lganini. Har bitta anaqada kamerada oborlayapti. Ularning huquqlari buzilgani yo'q. Tergovchilar, masalan, biz advokat bo'lganimiz uchun ularning huquqlarini himoya qilyapmiz. Bu narsaga yo'l qo'yib ham o'tirmaymiz. Har bitta protsessda mansiz hali ularga nisbatan nima deydi, tergov jarayonlari olib borilgani yo'q. Hammasida men o'zim ishtirok etyapman. Mazkur jinoiy ish yuzasidan hozircha tergov va surishtiruv ishlari davom etmoqda. Ammo ichkilikbozlik sabab, maishiy janjal oqibatida odam o'ldirishlik jinoiy harakatlar sodir etilgani barchamizni yanada hushyor torttirmoq lozim nazarimizda. İçkilikbozlik oqibatida yuzaga keladigan huquqbuzarliklar mavzusini davom ettiramiz. 1991-yilda tug'ilgan fuqaro Hashimbayeva 2020-yilning 16-noyabr sanasida jamoat joyida spirtli ichimliklarni iste'mol qilib kelayotgan vaqtda huquq-tartibot organlari xodimlari tomonidan shaxsini aniqlash maqsadida to'xtatiladi. Aroqning kuchi zo'rlik qilib, ichki ishlar xodimlariga fuqaro tomonidan qattiq qarshilik ko'rsatiladi. Natijani esa ekranlar orqali tomosha qilib turibsiz. Sud zalidagi aybdorlik, boshning egilib turishi va o'z qilmishidan pushaymonlik. Ammo bular huquqbuzarni jazodan ozod etmaydi. Tüyler iki çitilmiş gibi bir mahçı ile öşe gibi sıkılıp adamı bulundu. Yoktu ne gitsin gibi bir mahçı ile sıfırını içimli sebep oldu. Başka kaytarım dedi getireyim. 2020 yıl 17. noyabr kuni Yashnobod tuman ma'muriy sudi o'z binosida ochiq sud majlisida raislik etuvchi sudya Yusupov Xurramovning kotibligida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi va 194 moddasi birinchi qismi bilan Hashimbayeva nisbatan yuritilgan ma'muriy ishni ko'rib chiqib, sud qaror qabul qiladi. Hashimbayeva ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi va 194 moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir etilganlikda aybdor deb topilsin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorida, ya'ni 669 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194 moddasi birinchi qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida, ya'ni 111 500 so'm jarima jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34 moddasi bilan jami bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorida, ya'ni 669 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Qarorda norozi taraflar 2 oylik muddat ichida ushbu sud orqali Toshkent shahar ma'muriy sudiga kassatsiya tartibida shikoyat, prokuror protest keltirish huquqiga ega. Sud majlisi yopiq deb e'lon qilindi. Sir emas, so'nggi yillarda yoshlar va voyaga yetmaganlar o'rtasidagi bezorilik va tanaga tan jarohati yetkazishdek jinoiy harakatlar tez-tez quloqqa chalinayapti. Jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tumani sudida ko'rilgan sud ishi ham aynan shu haqida. Bir guruh yoshlar o'rtada kelib chiqqan ziddiyatni o'zboshimchalik bilan hal qilish maqsadida pichoq, yog'och va tayoqlar bilan qurollanib janjallashishadi. Oqibatda qasddan badanga og'ir tan jarohatlari yetkaziladi. Natijada
tırnoq ichidagi mazkur tortishuv yoshlarni sudning qora kursilariga yetaklab keldi. Hammadan kechirim so'rayman. Absolyutno hech kim tiltmot yiromatga olishni so'rayman. Qaytqimayman. Bilmasdan qo'ydim, to'g'risi. Yolg'iz ona bosh yuvib. Tiltmot Bilib-bilmay jinoyat yo'liga kirib qolgan yoshlarni bu pushaymonlik va bu ko'z yoshlar ularni jazodan ozod etmaydi. Shu kuni ularga sudning hukmi o'qib eshitirildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan sud hukm qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan Mirsodiqovga uzun kesim 4 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Akhunov Islomjon Umidjonov o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan aybli deb topilsin. Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan 2 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Tursunov Hojiakbar Bahodir o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan aybli deb topilsin. Tursunov Hojiakbar Bahodir o'g'liga Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan 2 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Hakimjonov Azatbek Asadbek Ermatov o'g'li Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan aybli deb topilsin. Hakimjonovga Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-qismi B bandlari bilan 2 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Mana lavhani birgalikda ko'rdik, tergov jarayonlarini, bir nechta sud ishlarini ko'rdik. Endi shu mavzuga oid birikta savollar bilan sizlarga murojaat etsam. Abror aka, mana advokatning so'zlarini ham eshitdik. Aytingchi, mas holda qotillikka qo'l urgan insonga ham biror bir yengillik bormi? Endi shu mas holatda shunaqa bir jinoyat sodir etgan odamga qanaqa bir yengillik beriladimi yoki yo'qmi? Avvalambor hozirgi tergov lavhasiga to'xtaladigan bo'lsak, shuni aytish kerakki, hali bu tergov davom etyapti. Shaxs sudda aybi, qonuniy kuchga kirgan hukmi bilan aybi isbotlanmagunga qadar aybsiz deb hisoblanadi qonun bo'yicha. Shu sababli bevosita bu holatga emas, aynan shunga o'xshash holat bo'yicha agar shaxs spirtli ichimlik iste'mol qilgan mast holda, masalan, qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir qilsa, u mast holatda sodir qilgani jazoni og'irlashtiruvchi holat hisoblanadi. Lekin qonunimizda jazoni yengillashtiruvchi holatlar ham inobatga olingan. Bu yengillashtiruvchi holatlar aybiga iqrorligi, qilmishidan pushaymonligi yoki oilaviy sharoiti og'irligi, nogironligi, ma'lum bir ta'zih ostida jinoyat sodir qilganligi, mana shu Jinoyat kodeksi 56-moddasi nazarda tutilgan bir qancha yengillashtiruvchi holatlar agar ushbu shaxsda mavjud bo'lsa, sud buni inobatga oladi. Olimjon aka, mana hozir yana bir savol. Sud jarayonida bizda mana masalan shu lavhani ko'rgan jarayonimizda bir tabiiy savol tug'ildiki, guvohlar ham ishtirok etishi, guvohlar ham mana shu vaziyatga oydinlik kiritilishi tergov jarayoniga-da. Agar mana masalan shu jarayonda guvohlar bo'lib turib, ota bilan farzand orasidagi shu nizo jarayonda bo'lib turib, lekin ular shu janjalni bartaraf etishmagan bo'lsa, ularga nisbatan ham biror bir jazo qo'llaniladimi? Albatta, mana o'ta og'ir jinoyat haqida lavha namoyish etildi, bu qotillik jinoyati bo'yicha. Endi mana himoyachimiz hozir gapirdilar, jinoyat shohidlari, guvohlari bor deyapti. To'g'ri, albatta, o'ta og'ir jinoyat haqida o'z vaqtida huquqni saqlash idoralariga zudlik bilan xabar berilmagan taqdirda bu xilda jinoiy javobgarlik mavjud. Endi bu yerda guvohlar, ya'ni oila oila qo'rg'onida bunga guvoh bo'lib turib befarq bo'lgan ayoli bo'lishi mumkin, boshqa bir farzandi bo'lishi mumkin. Bu albatta, buni jinoiy javobgarlik yo'q bu bo'yicha, lekin qandaydir bir keng jamoatchilikni, mahalla jamoatchiligini
qandaydir bir ailede axloq odob tarbiya qadriyatlarini tiklash, bolaga yoshligida mana huquqiy diniy qilaversa mana huquqiy bilimlarni vaqtida berib uni ongiga sindirish. Mana ko'ryapmiz bu jinoyatni tahlil qilganimizda bu yosh yigitimizda bu ailede o'zida oilaviy bir ro'zg'or maishiy asnosida yuzaga kelgan ziddiyatlar, ota bola o'rtasidagi surunkali ichkilikka ruju qo'yganligi. Qolaversa bu yosh yigit jinoyat qurboni bo'lgan 23 yoshli yigitimizni yoshlikdan, ya'ni shu atrofdagilar fikri bilan hisoblashmaslik, qonunga bepisandlik ruhida tarbiyalanganligini ko'rib turibmiz. Endi bu holatda hozir bundan tashqari tergov davrida bizlar hozir shaxsning shani qadr-qimmati to'g'risida gaplar ketyapti. Avvalambor mana muhtaram prezidentimizni 2020 yil 13 avgustdagi sud tergov faoliyatida shaxsning huquq erkinlarini himoya qilishga qaratilgan farmoni asosida va jinoyat protsessual qonunchiligimizning tegishli moddalari asosida advokatlar bilan holi uchrashishligi, jinoyat protsessining xohlagan bosqichida himoya huquqidan ta'minlanishligi, zamonaviy ilg'or tajribalardan foydalangan holda tergov harakatlarini audio video tasmalarga yozib olinishi, bundan tashqari dalillar maqbulligiga alohida, ya'ni dalillarni to'plashda, ayblanuvchining aybini isbotlashda, dalillar maqbulligini ta'minlashda alohida urg'u berilyapti. Bu jinoyat protsessual qonunchiligimiz 17-chi moddasida shan qadr qimmatini hurmat qilish, ya'ni shaxsni bunga avvalambor Yashnobod tumanida surishtiruv tergov organlari ustidan tuman prokuraturasi tomonidan alohida nazoratga olingan. Buni hech bir shaxs zo'ravonlikka, shafqatsiz munosabatga yoki bo'lmasa qadr-qimmatini kamsitish boshqa turdagi tazyiqlarga duchor bo'lishi mumkin emas. Bizda hali lavhamizda bundan keyingi sud jarayonlari ham bor, lekin Telegram tarmog'imiz orqali bizga savollar yo'llangan ekan. O'z vaqtida shu savollarni sizlarga berib o'tsak, keyin mavzuimizdan davom ettiramiz, hali vaqtimiz bor. Demak, Said Bahram, Said Azimov'dan savol kelibdi bizga. Ko'p qavatli uyimizni tagida yonimizda ko'p qavatli uy egalari noqonuniy avtoturargoh qurib olishdi. Shuna qanday qilib olib tashlasa bo'ladi debdilar. Fikrim bildirib o'tsam, noqonuniy qurilmalar masalasi bo'yicha aynan bugungi kunda tuman hokimliklari mas'ul organ hisoblanadi, davlat organlari, ya'ni bu borada o'sha hokimiyat organiga xohlasa mahalla orqali, xohlasa o'zi bevosita murojaat qilsa mahal tuman hokimligida qurilish bo'limi bor. Ushbu qurilish bo'limining mas'ul mutaxassislari yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri xodimlari bilan birgalikda ko'rib, o'sha qurilmalarni ko'zdan kechiradi. Agar bu noqonuniy qurilma bo'ladigan bo'lsa, sudga belgilangan tartibda da'vo ariza kiritib, uni bartaraf qilish choralarini ko'rishi mumkin. Demak, yana bir savol Sodiqjon Sohibjonovdan. Manzil kolonnalarda uzoq muddatli uchrashuvlarga qachon ruxsat beriladi, debdilar. Manzil, agar javob bersam, jinoyat ijroya kodeksi bo'yicha o'sha jazoni o'tash muassasalari umumiy tartibli manzil koloniya, tarbiya koloniyalari, qattiq tartibli koloniyalar mavjud. Ushbu manzil koloniyada o'sha o'zi uchrashuv berish muddatlari jinoyat ijroya kodeksida hamda o'sha muassasada tartibga qo'yilgan. Agar o'sha uchrashadigan shaxs bo'lsa, bu bo'yicha tushuntirish beriladi. Yana bir savol tadbirkorimiz deyaptilar, lavashxona yurg'izamiz. Kechki soat 23dan keyin yopib qo'yishyapti. Bu qonunchilikda bormi? Ichki ishlar xodimlari yopib tashlashga haqlari bormi deb savol yo'llayaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Lavashxonani umumiy ovqatlanish shoxobchalari agar u dastav, ya'ni yetkazib berish turdagi bo'lmasa, pandemiya sharoitida karantin qoidalarini tartibiga kiritilgan bir qancha belgilangan cheklovlarimiz bor. Bu tungi klublar, kafe, bar, spa salonlar, shu qatorda umumiy ovqatlanish shoxobchalariga ham vaqt belgilab berilgan. Soat 11:00 dan keyin ularni faoliyati to'xtatilishi kerak. Lekin agar u yetkazib berish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ular ishlayveradi. Kasallikni tarqalishini oldini olish maqsadida qilingan cheklov talablari bor. Endi boyagi lavhada aks etgan sud jarayonlariga bevosita qaytamiz. Ikkinchi lavhani ko'rdik. Ichimlik, spirtli ichimlik ichgan qizimizga mast holda ichki ishlar xodimlariga qarshilik ko'rsatganlar va ularga ma'muriy jazo tayinlandi. Shu borasida shu qizimizning gaplaridan ham eshitdik. Birinchi marotaba bu narsani sodir etayotganlari va hamda uni oiladagilari zo'rlab turmushga bermoqchi bo'lganliklari tufayli shu spirtli ichimlikni iste'mol qilganlari haqida gapirib berdilar. Bu jarayonlar ham masalan shu jarayonda, sud jarayonida inobatga olinadimi? Qanaqandir bir yengillik beriladimi? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli
kursatı katnaşçıları her bir mamuri iş boyunca ceza tayinlerini etken de onu huzahlinin hususiyatı, ayrılık derecesi, yani kelip çıkış hususiyatları, yengillaştırılmış, ağırlaştırılmış halatla ilambat kalınadı. Bu halattan gördük ki, uşa fukara köçede mas halatta cemaat tartıbını bozup, içki işler bölümlerinin kanun taraflarını bacarmadı. Yani onun şahsını anaklaşmak saatte içki işler bölümüne taklif kılınken de barıştan baş tortu yaptı. Keyinchalik ichki ishlar bo'limiga olib kelinganda yana ichki ishlar xodimlarining qonun talablarini bajarmay, o'sha joydagi tartibni buzib, hammani haqoratlab, ya'ni ichki ishlar bo'limidagi jihozlarni sindirib tashlayapti bu holatda tasvirlangan. Endi bu jazo berishdan unga yig'in yengillashtiruvchi, og'irlashtiruvchi holatlar inobatga olinadi. Ya'ni uni yengillashtiruvchi holat sifatida o'sha tushunib yetganligi, aybiga iqrorligi, ayol kishiligi, ya'ni o'sha qilgan huquqbuzarligini kuchli ruhiy hayajon ta'sir ostida yoki oilaviy sharoit natijasida qilgan bo'lsa, uni og'irlashtiruvchi holatlari ham bor buni. Ya'ni mast holatda sodir qilyapti bu. Ayol kishi mast holatda sodir qilyapti. Endi huquqbuzarligini yana to'xtatish natijasida talablarni ham ichki ishlar bo'limi talablarni bajarmay, aksincha ichki ishlar bo'limi binosidagi jihozlar sindirib tashladi. Bu og'irlashtiruvchi holatlar hisoblanadi. Hammasi inobatga olib o'sha ma'muriy javobgar to'g'risida ko'rsatilgan sanksiyasi ko'rsatilgan jarima jazosi tayinlangan bunga. Endi marhamat. Masha jazo tayinlash bo'yicha masalasida avvalo birinchi navbatda biz yurtimiz asosan jamoat fikrini ham olinadi-da. Masalan, bu bilan mahallada, demak, o'sha jinoyat sodir etgan fuqaroni kelib chiqishi, oilaviy sharoiti, barchasi bo'yicha o'sha mahalladagi mahalla fuqaro yig'indagi o'sha kafolat xati degan narsa bor. Shuni sud, prokuraturaga taqdim etiladi. Shu bo'yicha o'sha aytganimizdek, oilaning haqiqiy ahvoli o'shunda bilinadi. Shu bo'yicha yengillashtirish choralariga ham shu ham amal qilinadi. Demak, lavhamizni sharhlashda davom etamiz. Yana bir lavhani ko'rdik. Bir yosh yigitlar beboshlik qilib, bir-biri bilan o'zaro janjal oqibatida tan jarohatiga yetkazilgan holatni ko'rdik. Abror aka, endi shu yoshlarni kafillikka olish uchun yoshlar ittifoqi yoki mahalla tomonidan tavsiyalar berildimi shu jarayonda? Bu ham mana masalan inobatga olindimi, qanaqa bir yengilliklar bo'ldimi? Hozir aytib o'tganlaridek, sudlar tomonidan, jumladan Toshkent shahar jinoyatchilar bo'yicha sudi tomonidan ham Yoshlar ittifoqi hamda shu mahalla oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan memorandumlar imzolangan. Bu memorandumga asosan voyaga yetmagan yoki yoshlarga oid jinoyat ishi bo'yicha sud bevosita o'sha ish ko'rilishi bo'yicha Yoshlar ittifoqiga yoki mahallaga xabar beradi. Agar Yoshlar ittifoqi yoki mahalla tomonidan ushbu kafillikka olish maqsad bo'lsa, kelib sudda bevosita jamoat himoyachi sifatida ishtirok qiladi hamda o'zini fikrini bildirib, unga kafillik berishi mumkin. Bevosita ushbu sud majlisida ham 4 ta mana shu sudlanuvchiga Yoshlar ittifoqi tomonidan ham, mahalla tomonidan ham o'sha kafillik berish uchun tegishli vakillar ishtirok qilgan, sudni boshidan oxirigacha ishtirok qilib, bularga kafilliklar berilgan. Ularni o'sha kafilliklarni ham inobatga olib, sud tomonidan yana o'sha jazo tayinlashda boshqa yengillashtiruvchi holatlar, bular bolalarning yoshligi, muqaddam sudlanmaganligi inobatga olingan holda bu shu sudlanuvchilarga hozir eshitdik, uchtasiga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlab, sud zalidan ularga ozod qilindi hamda o'sha Yoshlar ittifoqi yoki mahallani kafilligiga berildi. Endi Yoshlar ittifoqi yoki mahalla o'zini tegishli dasturi asosida ular bilan ishlab, kelgusida ularni o'sha sog'lom muhitga qaytarish, to'g'ri yo'lga yo'naltirish bo'yicha tegishli ishlarni amalga oshiradi. Rahmat. Hozir bizda qisqacha reklama bor, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Rahmat. Demak, suhbatimizdan davom ettiramiz. Tohir aka, Abdulaziz aka, menda bitta savol bor edi. Aynan shu yoshlar orasidagi janjal oqibatida mana ko'rdik, yosh yigitlarimiz javobgarlikka tortildi. Mana shu holatni oldini olish mumkinmidi? Mana masalan shu yerdagi mahalla faollari shu janjal chiqayotganda yoki o'sha yerdagi profilaktika inspektorlari bundan xabardor bo'lib, buni oldini olishi mumkinmidi? Endi albatta har bir narsani agar biz oldini olish uchun harakat qilsak, demak, barchasini oldini olish mumkin. Bunda demak, birinchi navbatda shu mahallalarimizda shu ko'rib o'tganimizdek lavhalardagi hodisalar bo'yicha birinchi navbat mahallalarda o'rganish o'tkazdik. O'rganish o'tkazganimizda demak, birinchi navbatda biz o'sha mahallada hisobda turuvchi voyaga yetmaganlar,
o'sha farzandlarga salbiy ta'sir o'tkazuvchi oilalar ro'yxatini shakllantirdik. Shularda biz ro'yxatini shakllab, ular bilan yo'l xaritasi tuzilib, demak, o'sha birinchi navbatda agar ish bilan ta'minlash, oila qiynalgan bo'lsa, o'sha yordam berish masalalari ko'rib chiqildi mahalladan. Shu qatorda mana profilaktika inspektori mahalla raisining o'rinbosari bo'lgani uchun o'sha mahalla profilaktika nazirlari o'sha xonadonlarga biriktirilib, yosh kattalar biriktirilib, doim nazoratga olib borilmoqda hozirgi kunda. Qo'shimcha bor? Demoqchi edim, endi mana hozir lavhada ko'rganimiz bu juda ham achinarli holat. 4 yosh yigitimiz mana shu jinoyatga qo'l urganligida mana sud zalida bu holatda tumanlar kesimida, mahallalar kesimida har bitta profilaktika inspektorlarimiz mahalla raislari bilan hamkorlikda profilaktik hisobda turuvchilar bilan doimiy ravishda profilaktik ishlarni olib borishadi. Yakka tartibdagi profilaktik ishlarini. Undan tashqari biz bu profilaktik hisobda turmagan mana 4 yigitimizni ham ko'ryapmiz, biroq sudlanmagan, ilgari jinoyat javobgarlikka tortilmagan, ya'ni bizning anaqada nazarat bo'lmaydi. O'qish kollejlarni bitirishgan, lekin mana bezorlik oqibatida o'zaro kelishmovchilik oqibatida yana bitta anaqamiz yonida pichoq. Pichoq ko'tarib yurishini asorat deb o'tgan narsa. Bir qancha maxsus tadbirlar, profilaktik tadbirlar o'tkazganimizda tiq tadbirlarimiz bor. Yoshlar orasida, kollejda, jamoat joyida yoki ichki ishlar idoralariga ma'muriy huquqbuzarlik sodir etganda, yoki jinoyat sodir etganda, yoki bir shubhali ko'rinib olib kelingan shaxslarni ko'p holatlarda biz yonidan kastet yoki pichoq, tiq tirli jism predmetlarini olishimiz ko'p holatlarda kuzatiladi. Mana bir qancha takliflardan keyin ishlab chiqilgan mana davlat rahbarlarimizga katta rahmat. 5 noyabrdan 645 sonli qonunimizga o'zgartirishlar kiritilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 185 moddasi 2-185 moddasi 3 qismlari o'zgartirishlar kiritildi. Ya'ni bu sovuq qurol uni olib yurish tartibi shu sohaga yoki bir qassobmi yoki bir sohaga tegishli bo'lmaganda jamoat joylarida olib yurish tartiblari belgilab ko'rsatib o'tildi. Bu yerda mana shu agar asossiz ravishda ko'cha jamoat joyida tig'li predmetlarni ko'tarib yuradigan bo'lsa, unga ma'muriy tartibda jazolar ham belgilandi. Hattoki 15 sutkagacha. Rahmat. Aynan shu mavzuga taalluqli bo'lgan uchun Telegram savollarini o'qishda davom etaman. Shahnoza Akromovadan savol yo'llayaptilar. Assalomu alaykum. Ko'p qavatli uylarni ovloq joylarida o'smirlarni tungi paytlargacha shovqin solib o'tirishlari kuzatiladi. Ularni so'kirib gapirishlari, atrof muhitni spirtli ichimliklar va tamaki mahsulotlari chiqindilari aholiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Hududlardagi profilaktik inspektorlarga bir necha bor ma'lum qilinganiga qaramay, bu masalalarga sovuqqonlik ko'rsatib kelinmoqda. Profilaktik inspektorlarning ishlari nazorat qilinadimi yoki ular huquqbuzarlik jinoyatchilikni oldini olishdan ko'ra uni sodir qilishdan manfaatdormilar deb savol yo'llabdilar. Kim javob beradi? Bunga ham aytib o'tsam, tungi paytda shovqin bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodimizni 192 moddasida belgilab o'tilgan soat 23:00 dan keyin. Endi ko'p holatlarda haqiqatan bunaqa xabarlar ham tushib turadi 02 tizimimizga. Ya'ni kech payt bolalar pastda gaplashib o'tirishdi baland ovozda. Mana hozir bizani 37-86 qarorimiz bo'yicha prezidentimiz qarorlari bo'yicha 3 bosqichli xizmatga o'tganmiz. Ya'ni avtoekipajda milliy ichki ishlar idoralari xodimlari, milliy gvardiya xodimlari bilan birga sutka davomida xizmat tashkil ettirilgan joyga boriladi. Ko'p holatlarda bu o'sha mahallani o'zini bolalari bo'ladi. O'sha mahalla o'sha ko'p qavatli uyi o'zini yashovchilari. Agar haqiqatdan so'kish bilan bog'liq yoki birorta ariza qo'rni qo'shnidan tushadigan bo'lsa, ularga ma'muriy javobgarlikga hujjatlar rasmiylashtiriladi. Lekin tushuntirishlarini olib borib, profilaktik inspektori ham, avtoekipajlari ham vaqtida joyiga chiqdi. Shuni nazorat qilmagan profilaktik inspektorlarga ham qanaqadir bir jazo qo'llaniladimi? Agar ushbu holatlar biror bir og'ir jinoyat sodir bo'lishiga olib keladigan bo'lsa, mana ko'rganingizdek, mana bezorlik jinoyatlariga olib keladigan bo'lsa, mahallasi hududida jinoyat og'ir o'ta og'ir jinoyat sodir etilgan profilaktik inspektorlarga intizomiy xizmat tekshiruvi o'tkazilib, intizomiy choralar ko'riladi. Yana bir savol bor ekan. Assalomu alaykum deb yozyaptilar Abdusamad aka. Men 2019 yil 21 noyabr oyida avtohamkorga 0% Nexia 3 va 7% to'lov qilgan edim. Endi bo'lsa har xil bahonalar qilib na pulimni qaytaradi, na avtomobil. Sizlardan iltimos, men qanday yo'l tutay, javob uchun oldindan rahmat debdilar.
bo'lsam shu savolga. Endi hozir bu fuqaromizning savoli aynan shartnoma munosabatlaridan kelib chiqadigan nizo deb baho bersak to'g'ri bo'ladi, chunki ikki taraflama shartnoma bu yerda tuzilgan. Bittasi o'sha avtomobilni sotish va yetkazib berish bo'lsa, ikkinchi tomoni o'sha avtomobil narxini to'lab, uni qabul qilish masalasi majburiyatini o'z zimmasiga olgan. Agar bu yerda shartnomaviy majburiyatlar o'z vaqtida bajarilmayotgan bo'lsa, ushbu shartnomada aynan ikki tarafdan bittasi o'zini majburiyatini bajarmaganligi oqibatida necha kunda, qaysi muddatda va qaysi organga murojaat qilish masalasi aniq ko'rsatib o'tiladi. Endi bu hozirgi holatda bular albatta sudga murojaat qilib o'zini huquqini himoya qilish huquqi bor. Yana bir savol bor. Yunusobod tumani Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'indan Buxorov Hasan aka. Ko'p qavatli uyda yashayman. Uyimdan tomirdan 8 kundan beri suv oqyapti. Mutasaddilarning xabari bo'lsa ham bunga befarq qarashyapti. Ularga nisbatan qandaydir chora qo'llaniladimi debdilar. Masalan, sudga murojaat qilishlari mumkinmi yoki ularni bir ma'muriy javobgarlikka tortish mumkinmi, nima qilish mumkin? Albatta, bu savolingizga ham harakat qilaman javob berishga. Endi har bir ko'p qavatli uylarda ularni o'zini shirkat boshqaruvlari bor, ya'ni o'sha mulkdorlarning shirkati, xususiy ijolar mulkdorlari shirkati, ular mahalla bilan hamkorlikda doim faoliyat olib boradi. Agar o'sha tomidan suv ketayotgan bo'lsa, dastlab ular o'zining o'sha shirkatiga murojaat qilib, o'sha tomni ta'mirlash masalasini ko'tarishi kerak. Agar bu masala o'sha mulkdorlarning murojaatidan keyin ijobiy hal bo'lmaydigan bo'lsa, albatta sudga yetkazilgan zararni undirish masalasi bo'yicha da'vo ariza kiritishi mumkin. Rahmat, bizda yana bir lavha bor. Xo'sh, shu lavhani ko'rib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Hech kim jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi, balki tashqi muhit, yon atrofdagilar kishining qanday inson bo'lib voyaga yetishiga ta'sir ko'rsatadi. Lavhamizning mana bu qahramoni hali hayotning achchiq chuchugini totmay jinoyat ko'chasiga kirdi. Jizzax viloyatidan poytaxtga ish izlab kelgan yigitcha Yashnobod tumanidagi Islomota jami masjidida o'g'irlik jinoyatini sodir etayotganda mahalliy fuqarolar tomonidan ashyoviy dalil bilan qo'lga tushadi va tuman ichki ishlar bo'limiga topshiriladi. Qo'yliq dedim. Qo'yliqda bir kishi bilan o'tirib qoldim. Özümge bir yarıda kolda içerdim. Bittası geldi, yardım sorardı. Menge bu nasıl haber dedim. Mali dedim, iki günlük haberdim, iki günlük haberdim. Şaleki adamla oturup kaldım. Menge bu uyan, yeniden ben taraf bulurken içimdeki jimperimi geçiverdim. Kim adam gitti, gitkenden kim özüm... Şu pişkin geletken, kim özüm sokatıp kaldım. Hıda bile şeytan vurdu mu, tavakkal şaka kırıp kurtkasini olib o'zim kuni tashlab ketdim. U kurtka masjidga kirib. U kurtka qalin ekan. Keyin avtobusga o'sha Yunusobodga borgunimcha kayfim tarqa bo'lgandan keyin xijolat bo'ldim. Yana qaytib borayotganimda yana yo'lda ham bir yana shayton urdi, yana ichib qo'ydim. Yana keyin ichib yana boshqasini kurtkasini olayotganimda keyin o'sha masjidda namoz qilgan odamlar kelib meni ana qildi. İçki işler kodamaya gelişti. Yakın küllerde sadır etmiş şu bölümümüz tamamen tergi okulundu. Boya gitmeyen şahs. Şu yana keçesi saat tünge vaxtta 23'den kigin yani saat 24-23'ler arası da köçe duyurgen payta da içki işler olabilir hatımı tamamen üçlenip onu yana gözden keçirirgen idi. Yana'dan geçiş giyahmat vasıtası çıkıp geldi halatı. Aynen bana şu cinayetlerini biz tahlil kıyanımızda ulardı. Aynen ota anası tamamen kalorsuz halatki kha geldiği. Yoki yeterliçe nazaratki alınma geldiği. Akıbatı da şu cinayetlerki kolur geldiği anıqla geldi. Islomota jami masjidida aynı şu cinayetinin kelib çıkış sebepleri muhakeme kılınıp, onda mahalle faalları keng jamoatchilikinin fikir mulohazalari tinglandi. Yoshlar o'rtasida jinoyatchilik sodir etilishiga ko'proq jamoatchilik, mahallaning ham roli katta. Mahalla ko'proq yoshlar bilan ishlash kerak, maktab bog'chalar bilan targ'ibot ishlarini olib borish kerak. Shu mana fikrim faqat ota-onalar bas, jamoatchilikni roli ham katta bo'ldi.
Muhbirlarimizga rahmat, lavha uchun. Yana suhbatimizni davom ettiramiz. Agar bugun efirga uzatilayotgan ahvolni ko'radigan bo'lsak, deyarli hammasida shu ichkilik bilan bog'liq, spirtli ichimliklar bilan bog'liq vaziyatlar. Men bitta savolim bor edi. Men fikrimcha bugungi kunda balkim shu ichimlik, ichkilik, spirtli ichimliklar sotadigan joylarni bir qattiqroq nazorat qilish kerakmi? Balkim bugungi kunda juda ham ularning shoxobchalari ko'payib ketdi. Yoki shu voyaga yetmaganlarga ularni shu ichimlik ichini sotishini bir nazorat qilish kerakmi? Kim qanday fikrda? Mana fikrim, men birinchi avvalo bularni yo'qotishdan oldin avvalo o'sha yoshlarga buni zararligini ham ko'proq targ'ibot olib borishimiz kerak mahallalarda. Hozirgi kunda bu targ'ibotlar yetarli emas. Targ'ibot yetarli, lekin o'ta chuqur-chuqur tubiga yetkazib borishimiz kerak yoshlarda fikrini shu spirtli ichimliklarda qanday zararligi, olib kelayotgan zararlarni biz targ'ibotlarimizda ham o'sha videoroliklarda ham ko'rsatyapmiz. Lekin to'liq qamrab olishi shart, uni chuqurroq kirib borishimiz kerak. Demak, tubiga yetib bormayapti targ'ibotda. Chuqurroq kirib bora olmayapmiz. O'ta borishga harakat qilinyapti, lekin hozir mana bu bizga pandemiya ham sal shu borishga harakat qilinayotganda nima bizga yetishmayapti? Nima deb o'ylaysiz? Mana siz soha mutaxassisiz. Nima narsa bizda targ'ibotimizda kamchilik bor? Targ'ibotda kamchilik asosiy bizda ko'proq hozir ota-onalar roli ko'proq. Targ'ibotda o'sha farzandiga o'sha befarqligi ko'proq. O'sha farzandini o'sha masalan o'sha targ'ibotga ochiqini aytaman, mana shu mahallalarga o'sha targ'ibotlarga chiqib mana farzandingizni olib chiqingiz, ko'proq ota-onalar o'sha vaqtim yo'q, ish bilan bandman, shu amallarda qiladi, o'sha farzandini chuqurroq targ'ibotlarda yo'naltirishga ota-onalar sal qarshiliklari bor shu tomondan. Ha, demak, hozir studiyamizda ota-onalar yo'q-da, ko'proq biz ota-onalarga bu narsani aybi qo'yib qo'yishimiz mumkin. Profilaktik tadbirlar juda ko'p o'tkazilyapti. Mana sud tomonidan ham mening mahalla, mening sudyam o'sha dastur orqali har bir sudyaga biriktirilgan mahallaga chiqib, yoshlar bilan ham o'sha jinoyat sodir qilgan shaxslar bilan ham profilaktik tadbirlar o'tkaziladi. Lekin ta'kidlangandek, haqiqatdan birgalikda, ya'ni ota-onalar ham bir tomondan o'sha qo'llab-quvvatlab bu sohada yordam bermasa, buni samarasi kam bo'ladi. Bitta misol aytaman, yaqinda o'zim ko'rgan jinoyat ishini bir qisqa qilib aytib o'taman. Kechki payt soat 23:00 shaxs, voyaga yetmagan shaxs, 17 yoshli bola, bitta yosh 24 yoshli bolani pichoqlab o'ldiryapti. Qasddan odam o'ldirish jinoyati. Endi o'sha bolaning ota-onasi sudga keldi, ko'rsangiz, hammasi o'qigan, o'qimishli, lekin o'sha bolasi kechki payt 23:00, kechqurun 11-12 qayerda yuribdi, kim bilan yuribdi, nega yonida pichoq olib yuribdi? Buni ham baribir ota-ona nazorat qilish kerak deb hisoblayman. Biz bugun ko'rsatuv davomida masalan huquq tartibot organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha mulohaza yuritayapmiz. Biz masalan ishlamayapti degan fikrdan yiroqdamiz. Men bugun studiyamizga Yashnobod tumanidan Kamoliddin Sodiqovni taklif qilganmiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Kamoliddin, mana sizni studiyaga taklif etishimizdan maqsad aynan siz bilan ham shu jinoiy ish bilan bog'liq bo'lgan voqea hodisa sodir bo'lgan ekan. Nima bo'lgan? Buni gapirib bersangiz. Mana ehtiyotsizligim natijasida bir insonga tan jarohatini yetkazib qo'yganman. Shundan keyin mana ishim Yashnobod tumani sudiga oshirilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi va shunda juda tez fursat ichida mana ishim ko'rib chiqilib, Yashnobod tumani sud tomonidan ko'rib chiqilib, mana oilaviy sharoitim, bir nafar farzandim, yoshli oila bo'lganligim inobatga olinib, mana sud zalidan ozodlikka chiqarildi. Men shu anaqadan adolat bo'lib xursand bo'ldim. Shunaqa bo'lgan. Adolat tiklanib, menga anzga yengillik berilganidan xursand bo'ldim va rahmat aytdim hamma Yashnobod tuman sudlariga. Shu yengillik ko'rib chiqish hammasi yaxshi, hamma anaqalari sud jarayonlari tez bo'lib ular ushlanib qolishlar. Yo'q, bosimni o'tkazilmasdan, shaffoflikda bo'ldi. O'shandan xursand bo'ldim. Men shu yoshligi ham shu bo'yotgan anaqalarda o'shtirib ko'rib, ehtiyotsizlik natijalarida arzimagan narsalardan kelib chiqayotgan jinoyatlarni juda ko'p ko'rib, eshitib, shuni yoshligi ham ehtiyot bo'lishligisini, har holatda o'zini inson bosib turish kerakligini, har vaziyatda to'g'ri yo'l tutish kerakligini so'rab iltimos qilib qoladi. Bizda ishtirok etayotgan davomida bir nechta sud ishlarini ham siz ko'rdingiz. Tengqurlaringiz bor, sizdan kichkina yosh bo'lar tomonidan shunaqa sodir etilayotgan holatlar nima degan bo'lardingiz? Mana bemalol oynai jahon orqali o'zingizning tengqurlaringizga, yoshlarga men nima deya olaman?
Har bir inson o'zini yurish-turishini hammasini qo'lga ololsa, bevaqt ko'chada yurmasdan ish bilan o'zini band qilsa, menimcha bunaqa holatlarga bo'lmaydi. Mana shu yoshlardan so'rab qolamiz. İçkilik kamaytirish, bevaqt ko'chada yurmasligi hamma shu bekorchilikdan kelib chiqadigan holatlar. Rahmat. Mana endi suhbatimizdan yana davom ettiramiz. Boyiga shu videolarda ko'rgan jinoiy ishimizda mahalla faollaridan biri bizda jamoatchilik nazorati sus degan fikrni bildirdilar. Masalan shu davramiz qatnashchilari nima degan fikrdalar? Mana masalan haqiqatan ham bizda jamoatchilik nazorati susligi tufayli mana shu yoshlar yoki voyaga yetmaganlar orasida jinoyatchilik holatlari ko'payib boryapti. Kim qanday fikr bildirdi? Endi jamoatchilik nazorati oldingi davrga qaraganda endi albatta nima bo'ldi? Mana jamoatchi nazorat deganda o'sha bizda asosiy yosh katta otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, ko'pni ko'rganlarimiz, ulamolarimiz shu jamoatchilik nazoratida shu ko'chada ketayotgan bo'lsa, shu farzand bir noqobil ishmi yo oldinlari o'sha salom bermasa ham boshqacha nazar bilan qaralardi. Mashlarni inobatga olib, men kecha bitta bo'lgan voqeani aytaman, lekin bizda jamoatchi nazorat kucha nima bo'lyapti? O'zgarish bor. Kecha bitta vodiydan kelgan inson bilan uchrashib qoldim, shuni fikrini bildiryapti. Toshkentda ancha yaxshi harakatlar boshlanibdi, chunki dedi, o'g'lim dedi, men metroda ketyapman, avtobusda ketyapman. Yoshlar turib uje joy berishni boshlayapti. Sizlarda o'zgarish bor degan fikrini bildirdi. Bu bilasizmi gapingiz bo'ladimi bu bizani qadriyatlarimiz millatimizga xos qadriyatlar. Bu mana masalan bugun ertaga yoki kecha paydo bo'lib qolgan emas. Biz ota bobolarimiz bizani qon-qonimizga singdirib kelishgan, ya'ni o'zidan katta bo'lgan odamlarga joy berish, izzat, hurmat ko'rsatish. Bu mana masalan buni yangilik sifatida qarashimiz kerak emas menimcha. Yo, shunga men aytmoqchiman, o'sha jamoatchiligimiz ancha shakllangan. O'sha otaxonlar mahallalarda shu targ'ibot ishlari olib boriladi, shu yosh kattalarda. Hozirgi kunda muhtaram prezident tashabbusi bilan barcha Toshkentimizdagi, respublikamizdagi barcha mahallalarda targ'ibot ishlari bo'lib bormoqda. Demak, savollarimizdan davom ettiramiz. Hozir Yashnobod tumanidan yaratuvchi 24-yil Solyev to'lqin akadan. Ishxonamizda oyliklarni teng yarmi bosib olinyapti. Nima uchun desak, ovqat uchun bosib qolyapmiz, deyishyapti. Shu to'g'rimi? Kimga murojaat qilsak bo'ladi debdilar. Shunaqa ovqat uchun oylik bosib qolish holatlari bormi shu? Ruxsat bersangiz men javob bersam. Albatta uni bu murojaat bo'yicha avvalambor yaxshilab ko'rib chiqishimiz kerak, bir vajlarini tekshirishimiz kerak, belgilangan tartibda biz ushbu fuqaroyimiz bilan bir bog'lanamiz albatta. Bu bosib qolish, ushlab qolish degan bu tushunchalar bu g'ayriqonuniy bir xatti-harakatlar hisoblanadi. Bir albatta buni ish haqini to'liq o'z vaqtida undirish bo'yicha biz chorasini ko'ramiz va yozma ravishda murojaatchiga javob beramiz. Bizning ko'rsatuvimizni nafaqat Toshkent shahri va poytaxtimizda, balki viloyatlarda ham tomosha qilishayotgan ekan, bevosita viloyatlarda bo'lsa ham mavzuga doir bo'lgani uchun sizlarga bir ikkita savollarni bermoqchiman. Farg'ona viloyatidan Yusuf Begzat aka savol yo'llayaptilar. 2013-yilda avtomobil sotib olganman. Mashinani egasi boshqa odam ekan. Men pul bergan odam olib sotar. Sud orqali mashinani qaytarib oldi. Sababi olib sotar mashinani pulini egasiga bermagan ekan. Sud mana sarflangan pulimni berishga buyurdi. Biroq haligacha pulimni olganim yo'q. Nima qilsam bo'ladi debdilar. Endi bu bevosita fuqarolik tartibida mancha murojaat qilgan. Ya'ni fuqarolik sudiga murojaat qilib, sud ushbu shaxsga to'lagan pulini undirishni belgilagan. Hamda bu o'z navbatida tegishli ijro organ majburiy ijro byurosiga ijro uchun chiqadi. Agar o'sha majburiy ijro byurosi ushbu ijro harakatini o'z vaqtida amalga oshirmayotgan bo'lsa, ushbu organni o'sha yuqori turuvchi tashkilotiga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin. Rahmat. Yana bir savol, Yuqori Chirchiq, Yashnobod mahallasidan Qarshiboy va Gulnoza. Meni o'g'lim katta yuk mashinasi sotib olgan edi. Mashina pulini hammasini to'lay olmagani uchun qamaldi. 2 oy bo'ldi. Namangan qamoqxonasida qolgan. Pulini to'lay olmayapmiz. 3.5 ming dollar qolgan. Shuni to'lashga sharoitimiz yo'q. Nima qilsak bo'ladi? Maslahat beringlar. Nima qilsak, masalan, shu farzandimni jazosi yengillashadi deb savol yo'llabdilar. Bu holatda agar
qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan bo'lsa, bu jinoyat ishi. Ya'ni hozir bular ta'kidlayapti, KAMAZ olib pulini to'lashga imkoniyati bo'lmagan ma'lum bir qismini degan o'sha vaj keltiryaptilar. Ya'ni firibgarlik, agar adashmasam, firibgarlik ishi bo'yicha bunaqa holatda ish qo'zg'atilgan bo'lishi kerak. Bunday holda Jinoyat kodeksi 168 firibgarlik moddasida agar zarar to'liq qoplansa, unga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanadi. Bu qonuniy shart. Shunday holda zararni qoplash bular uchun eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Agar zarar qoplanmasa, ish sudga oshgandan keyin sud tomonidan ko'rib chiqilib, endi sud qanaqa jazo tayinlaydi bilmayman. Balki qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlar, balki qamoqdagi jazo tayinlar, baribir o'sha undirilmagan zararni undirishi qarorida ko'rsatib o'tadi. Rahmat. Hurmatli sudya ishtirokchilari, bugun mana shu yoshlar va voyaga yetmaganlar orasida jinoyatchilik, huquqbuzarlik mavzusida imkon qadar mulohaza yuritdik, teletomoshabinlarimizdan savollariga imkon qadar javob berdik. Bu bilan hali shu mavzuimizni tegiga yetdik deganimiz yo'q. Hali bu mavzuga yana qaytamiz. Bu mavzu juda ham dolzarb, davom etadi. Avvalambor sizlarni bugun ko'rsatuvda ishtirokingiz uchun rahmat deymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz ham mana nihoyalab bormoqda. Agar ko'rsatuv haqida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, ekranda namoyish etilayotgan ijtimoiy tarmoqdagi 99 bilan 798 1402 Telegram manzilimizga yo'llashingiz mumkin. Ko'rsatuvimizni navbatdagi sonida Toshkent shahar Olmazor tumani sud raislari, prokuror va ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshliqlari hamda Olmazor tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullari ishtirok etadilar. Bizni kuzatishda davom eting, yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.